Özünüzmü ajrashamay aran turibsiz-kanda? Mening kichiknam xatoligimni tuyulibman, mushuni bana qilib ajrashmoqchiman-da. İmzası. Başlama. Uyning hidi sizitgan to'xta. Yutib ketdimki deb shunda ansirdim jimo. Bu uyning nomi qachon sizniki o'zgarib qoldi? Meniki to'g'ri. O'zgartiryapsizmi? Ha, o'zgartib etdim. Bu nima ish o'zgartiryapsiz? Nima ish o'zgartyapsiz? Tushmay qarab tursan-ku tusha. Bo'ldimi? Ishto'la ketamsiz? Bironim daryo bilan oynab kelsak mamda. Endab yurdim o. Ko'rishyapmiz-ku kunni kechtigidek. Ham ko'p kunduz ko'rishib ishlab beramiz menga. Voy shu seg'inib ketganman. Ishingni qila. Hay terishman. Hey, qarang. Mama Slimonninki ichimdagi qarang yig'ma bozor silinibdi. Mayli Abdurahmon To'nisi va Qashqarga xon balayliqi o'jida paksba. Mushla obraz vakilibdi-da, ammo malimo ichimdagi qarang. Ajoyib ichishga bosh xudosh limonni siqqandeklardan muzdek ichib olganmisiniz? Chay, epayizga. Bu chichima. Shu sizga ayrılgım kelmay. Teyzimga? Bo'ldi ekan-ku. Maysleyman desinchi hamma do'konlar chiqibdi. Hay texchi qiram mani, ay do'konlar sasa qiram butun do'konga. Bular yaqindagi pat yaqinda mashg'ulja kelgan. Ay tavakkilga kirgan bir do'kon kirib so'rasmish ichimlik bo'lib qolsa, osh do'kon 500 kun mukofot bergan. Bunda yaxshi ishlaydi. Tezga? Suv kelganda xil kallan ishlaydi juma. Qanday ishlaydi? Qanday oldi Allohim zallari? Voy shu. Uyning nomi menikilar bilsiz-ku. Menikiga qarang. Men asatdan xirida tepib qo'ydim. Uyni sepib tutlab, antil vaqtda ishim. Satilganlardan topildi. Ha, deb bo'ldi. Chaqqan bir taraf qilmamdimsa. Ha, shu uyni setib, ondan bir taraf qilmam, bir vaqt berib tur. Ana lekin uyni setib olsam, pulni sizning-ku. Pul hammadan bo'lib pul hozirchu. Pulni chaqqan tusha, yerim ko'rib qolmiz yana. Ma'qul, hozir kelmaydi. Ma'qul. Biz ajrashib ketaylik. Ajrashib ketaylik? Shundaqlar? Endi ezib qoldim-ku rost. Lekin odam degan ezib qoladi-ku.
Bıraktım fırsat beresiz. Sana pusat beydek yerim kaldı mı ayı? Ha? Üzümüzü acışlamay aran turupsizken de. Menen kichikna xatolik qilmish tuyulib qolib, boshida bana haqq ajrashmoqchiman de. Doğru. Acısı talebini koyuyor adam ben. Lekin bu yolunu tanıyan adam ben emes belki sen. Sana dilem anı. Yok be.